Assalomu alaykum azizlarim, assalomu alaykum. Men sizlarga bugun video olishga qaror qildim. Chunki 2 kundan so'ng bo'ladigan treningim, boshlanadigan treningim, praktikum haqida oxirgi paytlarda juda ham ko'p savollar keldi. Men o'ylaganimdanki, praktikum 4 yildan buyon ochilyapti. Ha, to'g'ri, 1 yilda bir marotaba. Lekin hamma obunachilarimiz praktikumni bilishadi, bu qanaqa trening ekanidan xabardor deb o'ylagan edim. Lekin sizlardan kelgan savollar oydinlik kiritishim kerakligini anglatdi. Shu sababdan mana bu efirni sizlarga olyapman. Azizlarim, praktikum bu trening. Lekin e'tibor qaratinglar. Bu 17 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan har bir inson uchun muhim trening. Chunki bilasizlarmi? Praktikumning ichida oltin bor. Haqiqatdan ham oltinga teng bilim bor. Va bu oltinga teng bilim juda ham arzon narxda. Azizlarim, bilasizlar, meni treninglarim, meni kurslarim $150 boshlanadi. Va praktikumni men atayin pulim bor emas degan obunachilarimga 1 yilda bir marotaba yaratib beraman. E'tibor qaratinglar, praktikum 8-da jonli darsdan, ya'ni mana buni onlayn jonli darsdan iborat bo'lgan darslik. Ya'ni siz meni ko'rib turasiz. Siz menga savol bera olasiz. Men sizni darsga oid bo'lgan savollaringizga javob beraman. Sizni holatingizni dars vaqtida tahlil qilaman. Sizdagi bo'layotgan vaziyatlarga oydinlik kiritib beraman. Azizlarim, meni bir dona konsultatsiyamni narxi $350. Va sizlar bu yerda 8 kun davomida mendan bunaqangi savol-javoblar orqali qancha masalalaringizga, muammolaringizga yechim olasizlar. Praktikum hayotning 8-ta sohasiga qaratilgan darsliklardan iborat bo'lgan trening. Hayot sohalari bu nima? Juda ko'pchilik so'rabdi. Hayot sohalari nima, qanaqa bo'ladi deb rostini aytsam, hayot sohalaridan hammani xabari bor deb yurar ekanman, lekin hech qisi yo'q. Agar sizlar hayot sohalarini nima ekanligini bilmasangiz, unda men hozir sizga hayot sohalarini tushuntirib, chizib beraman. Diqqat bilan ekranga qaranglar. Va mana ko'rib turganingizdek, hozir ekranda doska va shu doskada men sizlarga hozir chizib ko'rsatib beraman hayot sohalarini. Azizlarim, bizda 8 ta soha bor. Hayotiy 8 soha bor. Va men buni hozir mana bundoq qilib dumaloq doira shaklida chizib ko'rsataman. E'tibor qaratinglar va shu doirani men hozir 8 ga bo'laman. Mana va mana shunday 8 ga bo'ldim. Va har bir mana bu 3 burchak hayotning bir sohasi hisoblanadi. Ya'ni mana bu 3 burchak hayotning bir sohasi. Mana men hozir chizib ko'rsatyapman. Bu hayotning bir sohasi hisoblanadi. Bizning hayotimiz 8 ta asosiy sohaga bo'lingan. Bu biznes, agarda mana bu sohani men biznes deb oladigan bo'lsa, qancha insonlar biznes qilishmoqchi bo'lishadi, biznes ochishga harakat qilishadi,
biznes ochish uchun birinchi qadamlarni qo'yishga harakat qilishadi. Lekin shunga qaramasdan ular qancha harakat qilsa ham ularni biznesda ishlari yurishmasligi mumkin. Yoki ochgan bizneslari yopilishi mumkin, yoki biznes ochishga qo'rquv bo'lishi mumkin. Bu degani hayotning bir sohasi, ya'ni biznes sohasida rivojlanish to'xtadi degan. Undan tashqari, hayotda yana o'ziga bo'lgan ishonch sohasi bor. Ya'ni mana bu yerda man yashil qilib qo'yaman, chizib beraman hozir. Va bu sohani men insonda o'ziga bo'lgan ishonchi deb atayman. Va bu soha o'ziga bo'lgan ishonch. Bu sohada ko'pincha inson nima uchun biznesi yurishmaydi? Biznesini yurishmasligini ko'p sabablari insonda o'ziga bo'lgan ishonchi yo'qligi. Ya'ni inson o'ziga ishonmaydi. O'ylaydiki, manda o'xshamaydi, mani qo'limdan kelmaydi, mani oilamda biznesmenlar bo'lmagan, mani avlodimda biznesmenlar bo'lmagan. Demak, manda ham o'xshamaydi. Yoshligimda bir qilib ko'rdim biznesni, yoshligimda bir ochib ko'rdim biznesni, lekin bo'lmadi, o'xshamadi, deydi-da, o'ziga bo'lgan ishonch, o'ziga bo'lgan ayblovlar bilan o'lib ketadi. Shu sababdan o'ziga ishonchi tushib, pasayib ketadi. Bu degani o'ziga bo'lgan ishonch sohasida o'ziga bo'lgan e'tirozlari ko'paygan holda u sohada rivojlanish to'xtaydi, ya'ni rivojlanish bo'lmaydi. Agarda men keyingi sohani shaxsiy rivojlanish sohasi deb ataydigan bo'lsam, shaxsiy rivojlanish sohasida inson o'z ustidan ishlash, qandaydir bilimlarni olish, qandaydir o'qish, qandaydir kurslarga borish, treninglarda ishtirok etish, qiynalish hayoti davomida hech qanday maqsadlari, orzulariga erisha olmaslik. Bu ham juda ko'pchilikka tanish holat, to'g'rimi? Sizda bunday holatlar bormi? Mana shu videoni tagiga yozib qoldiring. Sizda o'zingizga ishonchingiz pasaygan vaqtlari, hech narsa qilgingiz kelmaydi, hatto o'qigingiz ham kelmaydi, rivojlangingiz ham kelmaydi, harakat qilgingiz ham kelmaydi. Bunday holatlar sizga tanishmi? Va bu shaxsiy rivoj deb ataladi. Ya'ni o'z ustidan inson ishlamaydi. Harakat qilmaydi. O'zini kelajagini, o'zini hozir va shu onini va kelajagini yaratish uchun maqsadlar, orzular qo'ymaydi, amalga oshirmaydi. Ya'ni doimiylik, bir xillik mana shu holatda yashaydi. Xuddiki maqsadi yo'q insondek. Va bu degani shaxsiy rivojlanish sohasi da balans yo'q, ya'ni bu soha yopildi degani, yopilib qoldi degani. Undan tashqari bizda yana bir ajoyib soha bor. Bu munosabatlar sohasi. Munosabatlar sohasi, mana man hozir mana buni chizib ko'rsatyapman, misoli qilib. Bu yerda qanday holatlar ro'y berishi mumkin? Ya'ni insonlarni oldida gapira olmaslik, o'zini ifoda eta olmaslik, insonlar bilan munosabat tiklayolmaslik, doim do'stlarga, yaqin insonlarga nimadandir, kimdandir nimadir kutib, xuddiki najot izlab, yaxshi, go'zal, a'lo munosabatlarni qura olmaydigan odamlarda mana shu sohada balans buzilgan bo'ladi. Bu degani turmush o'rtoq, bu degani qaynona qaynota, bu degani kollektiv, ishxona va hokazo. Doim kimdandir mehr kutib, kimdandir nimadir kutib yashaydi. Va doim o'zini yolg'iz his qiladi. Chunki go'zal munosabatlar qurishni bilmaydi, go'zal munosabatlar qurolmaydi. Bu degani munosabatlar sohasida
bloklar, noto'g'ri dasturlar bor va balans yo'q degani mana bu munosabatlar sohasida balans yo'q. Bloklar ko'p, noto'g'ri dasturlar ko'p. Undan keyin bizda yana bir ajoyib soha bor. Va bu soha oila deb ataladi. Mana bu oila sohasi. Va bu yerda ham oilada kelishmovchiliklar, turmush o'rtoq bilan kelishmovchiliklar, aka-singil bilan kelishmovchiliklar, ota-ona bilan kelishmovchiliklar, tushunmovchiliklar, bir-birini tushunmaydi, doim bir-biridan mehr kutadi, mehr ololmaydi, o'zini yolg'iz his qiladi, oilasi bilan ham bo'lgan munosabatlari yaxshi emas. Doim xafa bo'ladi oilasidan, doim oilasidan nimadir kutadi, menga nimadir berishi kerak, men uchun nimadir qilib berishi kerak deydi. Go'zal, chiroyli oilasi bo'lsa ham o'zini inson doim yolg'iz his qiladi, xuddiki hech kimga kerak emas, yolg'iz, mana shu ichkarida xafachiliklar va ichkarida doimiy qo'rquv, yolg'izlikdan qolib ketish qo'rquvlari bo'ladi. Bu degani ayni mana shu oila sohasida balans yo'qolgan, chunki bloklar ko'payib ketgan, turli xil dasturlar ko'payib ketgan, shuning uchun oila sohasida balans yo'q. Bloklar yechilishi kerak, dasturlar o'zgarishi kerak. Undan keyin bizda yana bir ajoyib soha bor va biz bu sohani ruhiy rivojlanish sohasi deb olamiz. Ruhiy rivojlanish sohasi va mana bu yerda ruhiy rivojlanish sohasi deb aytaylik mana shu qismni, mana shu qismni. Bu nima degani? Ruhiy rivojlanish degani bu har bir insonda Allohning bir mo'jizasini ko'ra olish, beminnat sevishni o'rganish, insonlardan xafa bo'lmaslik, turli xil voqea va holatlarni qo'yib yubora olish, chunki Alloh kechirimli va Alloh hammani beminnat sevadi. Shunday ekan, ruhiy rivojlangan inson ham kechirimli bo'lishni o'rganishi kerak va ruhiy rivojlangan inson beminnat sevgi ila qabul qilishni o'rganishi kerak. Hammadan xafa bo'lavermasdan, hamma vaziyatlarni va hamma holatlarni borligicha qabul qilib, har bir vaziyatda, har bir holatda bir hikmatni ko'ra oladigan bo'lishi kerak. Ya'ni ruhiy rivojlanmagan insonlarda turli xil yurak bilan bog'liq, bosh bilan bog'liq kasalliklar bo'ladi. Ya'ni ularda Xudodan kuchli qo'rquvlar, hammadan xafachiliklar, ya'ni butun dunyodan, butun olamdan xafa bo'lishadi va ruhiy rivojlanish bu juda ham muhim sohalardan biri hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham bloklar, buzg'unchi dasturlar ko'payib ketgandan so'ng, bu blok va dasturlar turli xil kasalliklarga olib keladi va shu sohada balansni yo'qolishiga sabab bo'ladi. Ya'ni balans yo'qoladi bu sohada. Undan keyin sizlarda yana bir ajoyib soha bor va bu soha men sog'lik sohasi deb atayman. Sog'lik sohasi, mana bu uchburchakni sog'lik sohasi deb olamiz. Sog'lik sohasi bu nima? Agarda siz sog'lom bo'lsangiz ham, lekin tez-tez kasal bo'lib qolishingiz mumkin. Immunitetingiz tushib ketishi mumkin. Sizda kuch bo'lmasligi mumkin. Energiya tushib ketishi mumkin. Ya'ni energiya yo'q, ko'p uxlagingiz keladi, tez-tez charchaysiz, dangasa bo'lib qolgansiz, harakat qilishni istamaysiz, o'z ustingizdan ishlashni istamaysiz, tanangizda hech qanday kasallik yo'q, lekin baribir bosh og'riydi, tana og'ir bo'ladi, immunitet tushib ketadi, kayfiyat tushib ketadi, doimiy stress holatlari. Bular barisi ko'rib turganingizdek sog'lik sohasida balansni yo'qligi. Agarda qandaydir kasalliklar bo'lsa, unda umuman sog'lik sohasi nolga tushib ketgan. Ya'ni bu yerda juda ham ko'p bloklar bor,
juda ham ko'p buzg'unchi dasturlar bor, juda ham ko'p noto'g'ri e'tiqodlar bor va hattoki bu blok noto'g'ri e'tiqodlar stressga olib keladi va stress turli xil kasalliklarga olib keladi. Demak, sog'lik sohasida ham balans yo'q. Sog'lik sohasi ishlanishi kerak, ya'ni buni ham ishlash kerak bo'ladi. Undan keyin hamma uchun kerak va muhim bo'lgan yana bir soha bor va bu soha pul sohasi. Hamma pul xohlaydi, to'g'rimi? Hamma pul xohlaydi, hamma pulim bo'lsin deydi, hamma yashash uchun pul kerak deydi, yaxshi yashash uchun yana pul kerak deydi. Va agarda siz o'zingiz xohlagan miqdorda pulga ega bo'lmasangiz, o'zingiz xohlagan miqdorda daromad olmasangiz, o'zingiz xohlagan daromadga chiqa olmasangiz, demak, bilingki, sizda ayni mana shu pul sohasida qandaydir bloklar, noto'g'ri qandaydir bloklar, noto'g'ri dasturlar pul sohasini yopib qo'yadi, ya'ni berkitib qo'yadi. Aynan shu sababli siz harakat qilasiz, oylik olasiz, pul topasiz, lekin baraka bo'lmaydi. Baraka bo'lmaydi. Baraka bo'lmaydi, pul bo'lmaydi, chunki pul sohasida muvozanat yo'qolgan, balans yo'qolgan. Bu ham albatta sizni buzg'unchi e'tiqodlaringiz, noto'g'ri dasturlaringiz, pulga bo'lgan qo'rquvlaringiz, ya'ni ko'pchilikda bo'ladi pulga bo'lgan qo'rquvlar. Masalan, agarda yakın insonlarda yoki atrofda, qo'ni-qo'shnilarda puli ko'payib yomon yo'lga kirib ketgan odamlar bo'lsa, unda albatta inson bu holatni, bu vaziyatni ko'rgan insonni ongida puli ko'payib ketdi, yomon yo'lga kirib ketdi degan fikr paydo bo'ladi. O'zi aslida bu fikr blok hisoblanadi. Blok hisoblanadi. Ya'ni hamma puli ko'payganlar yomon yo'lga kirmaydi. Ya'ni saxiy, rivojlangan, yaxshi, boy insonlar ham bor. Haqiqatdan yaxshi insonlar ham bor. Ya'ni hamma puli ko'paygan bu yomon degani emas, lekin ong buni tushunmaydi va shu sababdan pulga bo'lgan buzg'unchi negativ bloklarni ushlab turadi. Va bu bloklar pul sohasi, hayotdagi pul sohasida muvozanat yo'qolishiga olib keladi va pul sohasida noto'g'ri buzg'unchi e'tiqodlar paydo bo'lishiga olib keladi. Va tabiiyki, bu pul sohasini yopib qo'yadi, berkitib qo'yadi. Demak, tushunib turganingizdek, bu sohalarni barisini ishlash kerak. Bu nima degani? Ishlash degani. Mana shu sohalarda paydo bo'lgan buzg'unchi dasturlarni, buzg'unchi bloklarni olish kerak, topish kerak, topish kerak, yechish kerak, olish kerak. Buning uchun esa raskopkaviy texnikalar qilinadi. Ya'ni sizdagi bloklarni raskopkalar orqali topib, yechib, yoshlikdagi xotiralaringizga tushib, yoshlikdagi xotiralarda sizga to'sqinlik qilgan bloklarni topib, blok bilan bog'liq bo'lgan xotirani topib, xotira bilan bog'liq bo'lgan negativ his tuyg'uni topib, negativ hissiyotni yechgan holda sizni ongingizdagi to'siqlarni olish mumkin. Va uni o'rniga mana shu sakkizta sohada sizga rivojlanish, muvozanat, yuqori natijalar beradigan dasturlarni, ya'ni g'alaba dasturlarini, g'oliblik dasturlarini olish mumkin. Albatta, bular barisi maxsus to'rt fazalik raskopkaviy texnikalar orqali qilinadi. To'rt fazalik raskopkaviy texnikalar, ular mana mualliflik uslubim hisoblanadi. Bilasizlar, man Life Focus uslubini asoschisi bo'laman. Bu chuqur trans to'rt fazalik raskopkalar hisoblanadi va bugungi kunda meni shogirdlarim, men doim faxrlanib, mag'rurlanib aytaman, meni shogirdlarim mana shu texnikalardan foydalanib a'lo natijalarga
Şey yaptı, 80-90% şagirdlerimizde en yukarı neticeler bizim kanalımızda, bizim gruplarımızda albatta koruyapsızlar sizler. Ular bilan bo'lgan efirlerde qatnashgan bo'lishingiz mumkin yoki bo'lmasam videolarini ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Bu ajoyib va go'zal natijalar. Bular hammasi ana shu ost ongdagi dasturlarni o'zgartirib, buzg'unchi e'tiqodlarni, bloklarni yechib, uni o'rniga foydali, kerak bo'lgan dasturlarni kiritib, ana shunday go'zal natijalarga chiqqan. Endi praktikum bu uch bosqichdan iborat bo'lgan trening. Birinchi bosqich bu leksiya qismi va bu qismda men sizlarga o'sha kunni ishlanadigan hayot sohasi haqida ma'lumot beraman. Ya'ni 8 ta darslikni har bir darsi hayotning bir sohasiga qaratilgan. Masalan, birinchi bepul darslik biznes sohasiga qaratilgan. Undan keyingi ikkinchi darslik o'ziga bo'lgan ishonch sohasi, ya'ni o'ziga o'zi bilan bog'liq bo'lgan bloklarni va dasturlarni yechishga qaratilgan. Azizlarim, meni bir dona raskopkam 350 dollar turadi va bir dona raskopka bir marta qilinadi, boshqa qilinmaydi. Agarda siz hayotingizni 8 ta sohasiga raskopka olmoqchi bo'lsangiz, bu 8 ta raskopka olishingiz kerak degani. Ya'ni 350 dollar pulni 8 marta to'lashingiz kerak degani. Tushunyapsizlarmi? Praktikumda esa men obunachilarim uchun, sizlarni sevganim, sizlarga yordam berishni istaganim va sizlarga foydam tegishini, foydali bo'lishni istaganim uchun men 8 ta raskopkani, ya'ni praktikum treningida juda ham arzon narxga, mana simvolik narxga beryapman. Va ko'rib turganingizdek, bu chuqur darslar, bu juda katta darslar. Birinchi qismida men sizga o'sha kungi o'tiladigan hayot sohasi haqida ma'lumot beraman, tushuncha beraman, qanday, nima, nimaga, nima uchun, ya'ni ma'ruza qismida to'liq tushuncha beraman hayotni o'sha sohasiga oid. Undan keyin sizlarga yozma vazifa beriladi va bir xil darsliklarda siz o'sha zahoti ma'ruzadan keyin qisqa savol-javobdan so'ng raskopka olasiz, lekin ma'lum darsliklarda sizlarga yozma vazifa ham beriladi. Yozma vazifa bo'ladi, undan keyin vazifani yozib bo'lganingizdan so'ng raskopkaviy qismi, ya'ni man sizlarni jonli mana shu Zoom'da raskopka qilaman. O'zimni uslubim asosida undan keyin savol-javob qismi va uyga vazifa qismi bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu dars katta dars va praktikum bu 3 soat, ya'ni 3 soatdan iborat. Biz 3 soat deymiz, lekin bu ko'p hollarda 3 soatdan ham ortadi. Shuning uchun praktikum bu katta darslik va praktikum mana shunday Zoom orqali jonli live formatda, ya'ni sizlar bilan men live formatda qilinadi bu darslik va katta mavzu, katta darslik. Men hammalaringizga yordam berishni xohlayman. Hammalaringizni bloklaringizni, dasturlaringizni o'zgartirishda o'z hissamni qo'shishni xohlayman. Aytadiku, savob qilsang oxirigacha qilgin, yaxshilik qilsang oxirigacha qilgin deb. Shu sababdan men narxni judayam arzon qildim. Ya'ni praktikumni narxi birinchi darsgacha e'tibor qaratinglar, birinchi bepul darsgacha 50 dollar bo'ladi praktikumni narxi. Ya'ni 2 kundan keyin praktikumni narxi birinchi darsdan keyin 70 dollar bo'ladi. E'tibor qaratinglar. Sizlar 350 dollardan 8 marta to'lamayapsizlar. Sizlar bor yo'g'i bir marta 50 dollar to'layapsizlar. Men sizlarga maksimal yordam berishga harakat qilaman. Maksimal bloklaringizni yechishiga e'tibor qarataman, dasturlarni o'zgarishiga e'tibor. Praktikum treninglarim
uch marta ochilgan bo'lsa, uchalasida ham a'lo natijalar bo'lgan, zo'r demayman, yaxshi demayman, a'lo natijalar bo'lgan. Shu sababdan men o'ylaymanki, men sizlarga tekin, bu suv tekin, 50 dollar, 70 dollar bu suv tekinga berilyapti sizlarga. Lekin men bu darslikka, ya'ni bu treningga 50 ta odam olaman. 50 tadan ortiq odam olmayman. Azizlarim, to'g'ri tushuninglar. To'g'ri tushuninglar. Chunki menga sizlarni natijangiz kerak. Shuning uchun praktikumda 50 ta odam ishtirok etadi. 50 dollarlik joylarda 50 ta bor. 50 dollarlik joylardan 50 ta bor. E'tibor qarating. Undan keyin 18-chi число kuni narx 70 dollar bo'ladi va 70 dollarlik joyda yana 50 ta joy bor. E'tibor qaratinglar. 50 ta 50 dollarlik va 50 ta 70 dollarlik joy bor. Hammasi bo'lib 100 ta joy bor. Undan oshiq odam olmayman. Shuning uchun azizlarim, o'zlaringiz uchun harakat qilinglar, chunki men, bilasizlarmi, men g'oliblarni atrofimda bo'lishini istayman. G'olib insonlar meni atrofimda bo'lishini istayman. Men qanday tushuntirsam ekan, yosh bola pozitsiyasida bo'lgan odamlarni atrofimda xohlamayman. Rostdan istamayman. Nima uchun? Chunki bu insonlar rivojlanishni xohlamaydi. Bu insonlar ulg'ayishni xohlamaydi. Yosh bola obrazidagi insonlar, ular harakat qilishni xohlamaydi. Va ular aravani orqaga tortadi. Rivojlanish, ulg'ayishga to'sqinlik qiladi. Shu sababdan men bu treningimga faqatgina o'z ustidan ishlashga tayyor, harakat qilishga tayyor, bloklarini yechib, dasturlarini o'zgartirib, hayotida muvozanat, ya'ni balans bo'lishini istaydigan, chiroyli, go'zal, a'lo natijaga chiqishni istaydigan o'quvchilarni olaman. Agarda siz o'z ustingizdan ishlashga tayyor bo'lsangiz, unda albatta praktikumga keling va praktikumni oling, ishtirok eting, ulg'aying va rivojlaning. Azizlarim, praktikumda birinchi darsligi bepul qo'shilishingiz mumkin birinchi darsligida va undan so'ng birinchi darsdan keyin praktikum narxi 70 dollar bo'ladi. Shuning uchun agar imkoniyatlaring bo'lsa, harna 20 dollar bu yaxshi chegirmalar. Hali ham hozirdanoq praktikumga yozilib, chegirma narxida qo'lga kiritishingiz mumkin bu treningni. Haqiqatdan ham bu yerda juda kuchli, oltinga teng bilimlar bor va bu bilimlar juda ham arzon narxga berilyapti, juda arzon. Va men o'ylaymanki, sizlarni savollaringizga javob bera oldim, hayot sohalari haqida ham tushuntira oldim. O'ylaymanki, sizlar o'zingiz uchun to'g'ri qarorni qabul qilasiz va men sizlar bilan 2 kundan so'ng praktikumda uchrashaman. Azizlarim, katta rahmat.